Boshlayapman. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan bugun man Zero yangi kanal ochganman. Menga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi videomizda bizlar oddiy kun, bugun qornim to'q ekan. Albatta yangi kanal ochdim. Menga obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, mana bu mening do'stimning uyi. Mana bu uyda hech nima yo'q. Kattakon sandiq. Bu kattakon sandiq. Mana bu esa verstaklar turibdi bu yoqda. Bu qanaqasiga what the heck? What the heck? Qanaqasiga bu qanaqa uy? Mana qaranglar, bo'shligini ko'ryapsizlarmi? Bo'm-bo'sh uycha what the heck? Bu qanaqa uy degan bu? Do'stlar, bugun eshitib qoldim, bittani yangiliklarda eshitib qoldim. Yangiliklarga aytishgancha bitta tashlandiq uy bor ekan. Uyda bir qo'rqinchli maxluq yashar ekan. Men unga borib ko'rmoqchiman. Buning uchun esa men tayyorlanaman do'stlar. Albatta menga obuna bo'lib va like bosib qo'ying. Davay, kechqurun boramiz, ozgina kutamiz. Tak. Ozgina dam olib olamiz. Do'stlar, albatta menga obuna bo'lib qo'ying. Bo'ldi. Mana yetarlicha kech bo'ldi. Stop do'stlar. Bu qaysi uyda ekan bo'lishi mumkin? Bu esa bu har yoqdagi bitta uy bor. O'sha yoqdagi uy mana. X-chadan ko'rib tursangiz bo'ladi. Hozir o'sha uyda hozir sizlarga ko'rsataman. Men do'stlar qaranglar. Lekin judalarda qo'rqyapman bunga bir o'zim borishga. Do'stlarim shaharga ketishgan edi. Haylanoy, voy, creeperlar yuribdi mana yoqda. Voy. Creeper. Voy do'stlar. Do'stlar, mana uni qaranglar, buzilib ketdi. Voy, creeper bo'lmay balo bo'lsin. Do'stlar, e'tibor bermanglar. Bu qanaqadir ovoz kelyapti ana uydan. Do'stlar, men kirib ko'rmoqchiman. Qani? Voy! Kim bu? Voy! Voy! Do'stlar! Voy! Qochsak! Do'stlar, nima edi bu? Voy do'stlar, qanaqa maxluq bo'ldi? Do'stlar, qanaqa maxluq bo'ldi? Anaqa ovozlar eshitdinglarmi? Voy do'stlar, men uxlayman. Voy do'stlar, yomonam qo'rqib ketdim. Voy do'stlar! Do'stlar, uyga keldi bu maxluq. Voy Do'stlar, bo'ldi, o'ldirdim. Nima endi bu? Nima bo'pti bu? Nima deyapti? Voy, nimalar bu? Nimalar olib tashlagan bu? Voy! Uy, do'stlar, yomon ham qo'rqdim. Oh, obuna bo'lib qo'yinglar shuncha mashaqqatimga. Do'stlar, buni qaranglar, qo'rqinchliligini. Hayla pastda yuribdi. Uyda pastda yuribdi. Do'stlar, qarab turinglar, chiqishga qo'ymayman buni. Xayr, do'stlar. Albatta videoga obuna bo'lib qo'ying. Xayr. Salomat bo'ling. U maxluqni o'ldirdik demayman. Nima deganda u yana kelyapti. U meni. Aa, житель! Qoch, men qo'rqyapman o'zi. Do'stlar, mana uni qaranglar. O, do'stlar, mana мусор ga tashlab yuboraman mana bu narsalarni. Uy, do'stlar, lekin sen yomon qo'rqib ketdim. Mana uni o'ldirdim xursand bo'lganda. Voy, do'stlar, u paydo u yana paydo bo'lib qoldi, do'stlar. Shuncha mashaqqatim uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Uy, judalarda qo'rqinchli. Qaytib uyga bormayman. Oh. Shunchaki birinchi qavatning derazasidan poylab o'tiraman. Qarab. Qani. Qo'rqyapman lekin judalarda. Oh. U maxluq keldi. Do'stlar, yordam! Yordam beringlar. Oy! Do'stlar, obuna bo'linglar.